Уже sınavdan o'tdi do'st. Erib ketadi. 1 yildan beri yomg'irda, qorda turgan kishi bilan hech narsa qilgan yo'q ekan. Buni ham o'zingiz o'yladingizmi? Chekka-chekka qishloqlardan chiqadi-da bunaqa aqlli kallalar. Mana do'stlar, buzish jarayoni 20-40 bo'lgandan keyin juda yengil bo'ladi. Ham tepaga chiqarishga oson bu narsa. Do'stlar, mana bu yangisi, qolib yangisi bo'ladi. 2 yildan beri bu g'ishlarda uy qurilyapti. Mana buni 2 kishi bemalol qo'lda ko'tarib, mana ko'rishingiz mumkin, yangi texnologiyalar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barcha-barchaga aziz yurtdoshlar, sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin Uz. Do'stlar, mana bugun Jizzaxdamiz, Do'stlik shahrida Bobur akamiz o'tgan yili video chiqargandik, Lego bloklar haqida. Bütün interneti portlatib yubordi bu o'zining yangi texnologiyasi bilan. Mana hozir yana ham yangicha usulda, yangicha texnologiyada yangicha g'ishlarni o'ylab topib, qoliblarni ham yangicha qilgan. Hozir qo'ldan kelgancha barchasini tushuntirib o'tamiz sizlarga, narxlari bilan tanishtiramiz. Mana uje qurilish sezoni boshlandi, stroyka hamma so'rayapti mendan shaxsan, nima bilan qursam bo'ladi, qanaqa gips kerak, qanaqa penoblok kerak, sifatlari haqida to'liq sizga tushuntirib o'tamiz. Qani Bobur aka, xalqimiz bilan bir salomlashsak-da va videomizni boshlasak. Assalomu alaykum hammaga. Menga ko'p murojaat bo'ladi aka, oldin telefon qiladi, bir xillar tushunmaydi. Ko'pchilik telefon qilib so'raydi, g'ish qanaqa, bo'sh emasmi, barmoq kirib ketmaydimi, erimaydimi deydi. Bu hech qanday eriydigan g'ish emas. U sizdan-ku, mayli sizdan so'raydi. Siz endi quyib olasiz. Mendan so'rayapti. Kamoliddin, siz borib ko'rdingiz. Qanday u? Sifati qanday deb? Dangillayapti mana. Biz yana yangilik qildik mana. Kecha chiqdi bu narsa. Ya'ni 20 ga 40 g'ish chiqardi mana. Bu hali qotmayapti-da? Yo'q, yo'q. Mana qattiq shunday mana. Hozir ko'rgan narsa bu. Qattiq. Razmer do'stlar, kak shlaka blok razmerda ekan, 20 ga 40 podyomi, lekin balandroq ekan. Podyomi nechchi? 20. Podyomi ham 20 ekan. Hammasi. Bu hozir qurilayotgan yangi domlarda uylarni bo'lishga yaxshi bu. Pergarotkalarga. Pergarotkalarga. Yaxshi. Yana buni tushungan odam bo'lsa, buni teradagi, buni ham latogini chiqaramiz. Vannalarda bo'lganda su turbalarini buni ichidan olib kelib kirsa ular devorni ichidan. Chunki joyida egallamaydi. Joyi ekonom. Ha, do'stlar, bu do'stlar juda ham nima desam, yangicha haqiqatdan texnologiya. Mana bu ichida turbasini ko'ryapsiz. Shunda ko'rsatsak videoga. Turbani teshigi 76 diametri. Boyagi montajlarda 120. 120. Bunga beton qo'yiladi, bunga ham beton ketadi. Ichiga tiqilib qolmaydi. Rasvor qilsa ham bo'ladi. Bu uylarni bo'lish uchun, zabor qilish uchun. Masalan, molxona qurish uchun, tovuq kaza quradimi, hammasiga arzon tushadi. Ham yengil, ham sifatli ekan gap. Ham sifatli, qattiq. Buni donasi 7000 so'mdan bo'ladi hozirgi kunda. 7000 so'mdan narxi. Bu 17000 so'mdan bo'ladi. 17000 so'mdan bo'ladi ekan mana bu. Endi narxlar o'zgargan do'stlar. O'tgan yili 15 mingdanmidi? 15 mingdan. 2 yil bo'lyapti. Ha, pasti 2 yil bo'lib ketibdi, uje narxlar o'zgargan. To'g'ri tushunasizlar, chunki xomashyo narxi ko'tariladi, hamma narsa o'zgardi. Oldi dollaringiz ham narxi oshib boryapti. Xo'p, bunisi tushunarli. Endi bitta savol shu yerda. Ko'pchilik mendan so'rashdi, lishni men o'zimga chiqib, bu qanday uy qursam qanday bo'ladi? Sifatiga qanday, nima sifatiga deyolasiz? Javob, buni masalan 3-chi yil ketyapti bu yil. Buni uy qurib, plita bosganlar ham bo'ldi. Mana latoga teriladi, beton qo'yiladi, mana hammasi buni beton tushgandan keyin uy mahkamlab plita bosdi. Ha, ustidan sinovdan o'tdi. Uje sinovdan o'tdi. Hozir mana bu yerda chala qurilgan uyimiz bor, ko'rsataman. Bu yil qishda, yomg'irda, qor tagida turdi. Tushunarli. Suv yopilmasa, bir xillar sovib beradi. Ustini yopolmasam erib ketmaydimi qishda degan savolga javob.
Bolam jim tur bir pas. Bor bo'lsan ko'raylik hozir. Bo'ldi. Xo'p, do'stlar, yangi ko'tarilgan ekan, o'sha holatni ham ko'rsatib o'tamiz. Uje sinovdan o'tdi do'stlar. 2 yildan beri bu g'ishlarda uy qurilyapti. Shularni ham qisqacha o'rtasiga qo'yib o'tamiz, o'zingiz guvoh bo'lasiz. Mana ko'rishingiz mumkin. 1 yildan beri turgan gipsa blok, xuddi boyagi lega blokdan quyilgan. Mana hali ichiga betonlar ham quyilmagan, shunday terib qo'yilgan. Beton quygandan keyin mustahkam bo'lib qotib qoladi. Mana erib ketadi, balo bo'ladi deganlarga. Masalan, 1 yilda bitira olmayman uyni deganlar bor. Qishda qolib ketsa nima bo'ladi degan ko'p savol beradi. Sinovdan o'tgan narsa mana ko'ringiz. Mana yomg'ir tushgan, mana qorda turgan, mana sal betlariligi bo'lgan, lekin g'ish erib ketgan yo'q. Hech narsa qilgan yo'q mana. Qattiqlashib, qattiqlashgan mana. Bosh bo'yon. Shunarli. Именно mana shu narsa kerak edi. Kuni kecha mendan telefon qilib so'rashdi, qanday bo'ladi deb. Mana o'sha akamizga marhamat. Ko'rishingiz mumkin, 1 yildan beri yomg'irda, qorda turgan qishi bilan mana hech narsa qilgan yo'q ekan. Endi loy g'ishdan ancha zo'rda loy g'ishga ham bundan oshiq xarajat ketib qolyapti. Ketadi. Buni bemalol buni 1 haftada bitta uyni bitiradi. G'ish tayyor bo'lsa bu. Ishonchli tem bo'l mana sinovdan o'tdi uje garantiyalar bilan qilib berilyapti. Xulosa o'zlaringizdan do'stlar, kommentariyada obязательно fikringizni yozib qoldiring. Mana do'stlar, quyish jarayonlari spesialni qoliblar. Qo'l trombovka qilib, lishnilarni mana ustidan shilib olib tashlashyapti. Do'stlar, mana shu idishda aralashtirib, mana mikser, katta mikserda quyilyapti. Latoklisi bor, adeni 2 talik. Mana bunisi kichkina qoliblisi, buni to'liq hozir videoda ko'rsatamiz. Qanday g'ish quyilgan hammasidan ko'rsatib o'tamiz. Do'stlar, mana g'ishlarni chiqaryapti, uje quridi. Necha qancha vaqt ketdi mana shu bitta quyib uje yechib olyapsiz? 10 minut. 10 minutda uje tayyor bo'lyapti. Judayam oddiy. I ishlashda juda ham udobniy, mana do'stlar. Kamaldan buyoqda olish jarayonini ko'rsin. Xo'p. Ha, bu spesialni arava yasalgan ekan, gap yo'q. Buni ham o'zingiz o'yladingizmi? Vafi gen ekansiz aka. O'zi shu chekka-chekka qishloqlardan chiqadi-da bunaqa aqlli kallalar, yangi ixtirolar. Mana do'stlar. Qo'lda ham ishlatgan yo'q. Shunday arabada kelyapti, 4 tani. Shunday ko'tarib olib ketyapti, вообще. Genialna deydi-ku. Ha, bir chekkadan taxlab kelishaveradi. Mana do'stlar. Orasidagi listlarni olib tashab, bu yoqqa taxlab kelinaveradi. İçleri. Bunga nima biron nima surib turasizmi, shu yopishib qolmaslik uchun? Ha, yog' surtiladi. Yog' surtiladi. Mana do'stlar. Gap yo'q. Endi shu orada aytib o'tsak, qoliplarga ham zakaz olyapsiz, to'g'rimi? Ha, olyapti. Nechi pul bo'lyapti qoliplar? Qolibni 4 taligi 6 milliondan sotilyapti hozir. 4 taligi 6 milliondan sotilyapti. Endi bonus qilamizmi bizni obunachilarga? Kamolning uzdan deganga. Skidka bormi? Skidka qilamiz, ko'proq olganga skidka qilamiz. Ha, ko'proq olganga mana Kamolning uzdan deysiz do'stlar. Akamiz skidka qilib chiroyli qilib berishadi. Nechta desangiz, mana qoliblarini yasab, quyish jarayonining hammasini o'rgatib beradi. Muammosi yo'q. Mana o'sha ikkinchisi ochilyapti. Tushunarli, xullas shu tarzda bir kunda bitta mana shu 4 talik qolib bilan nechta quysa bo'ladi? Bir kunda 4 talikda 100 ta quysa bo'ladi. 4 talikda 100 ta. Qancha ko'p bo'lsa shuncha obrot ko'p. 2 kishi yetadi? 2 kishi yetadi. Endi boshlanishiga masalan pul kamlik qilsa 2 ta qolib olsin. Keyin olaveradi. 2 ta qolib bilan kuniga 200 ta ekan. 100 ta bo'lsa 200 ta yaxshi ishlasa 200 ta quysa bo'ladi. Donasi endi hisoblab olavering, 17 mingdan bo'lgandan keyin bu yog'i hisob kitob hammasi kalkulyatorda qolgani.
Dostlar bana bu yangisi kalıp yangisi buladı. Kichkina kalıp eken 20-40 kakışlaka blok razmerde. Bundan 8'te keter eken bitta kalıp ke. Bunu hem açılış jarayonlarını kursat yapmış. Bundan 4'te kuysanız bundan 8'te kuyuyoruz. Judayam zor. Mana bunu iki kişi bemalol qo'lda ko'tarib olib, bunga endi araba shart emas, to'g'rimi? Ko'p odam so'raydi-da. Buzilish jarayonlarini ko'rsatamiz. Dostlar, bu kichkinasini qolibiga qiziquvchilarga 7 milliondan bo'lyapti ekan, chunki bunda 8 ta chiqadi. Ishlov ko'proq, metal ko'proq ketgan i bitta quyganingizda 4 ta emas, 8 ta chiqar ekan. Mana dostlar, buzish jarayoni. Ya'ni ochish, qolipdan chiqarib olish. Bitta quyganingizda 8 ta bo'lyapti, qolibi dastavkasi bilanmi shunda? 7 millionga. Dastavkasi bilan qidiriladi. Do'stlar, bu turba, oddiy turba. Turba. Turba ekan ichi bo'sh. Lekin pergorodkalarga vash o'lib qolar ekan da, aka. Yengilgina ham baquvvatroq bo'ladi pergorodkalar. Yarim g'ish qilmaydi-da endi. Shu g'ishlarga qaraganda bu narsa yaxshi-da. Mana hozir 5 etaj, 6 etaj uylar qurilyapti, uyni pustoy o'zini sotib olyapti bir xillar bo'lishga. Bu kurgandan keyin bu juda yengil bo'lib qoladi. 20-40 bo'lgandan keyin juda yengil bo'ladi. Ham tepaga chiqarishga oson bu narsa. 8 tasini masalan bir kishi orqasiga osib ko'tarib chiqib ketsa ham bo'ladi. Uyni bo'lishga. O'shaning uchun o'ylab chiqarildi. Bittasi og'irligi qancha? Endi tortib ko'rdingizmi? Tortib ko'rganimiz yo'q. Hali bu yengil, juda yengil bo'ladi. Bu katta g'ishimiz 15 kg bo'lib qoladi, 10 kg bo'lib qoladi. Bu juda yengil bo'ladi. Shuni 3dan 1 da pashta, to'g'rimi? 15 5 kg desak ham bo'ladi, o'rtacha 4 kg, 5 kg desak bo'lar ekan. Juda ham yaxshi. Mana do'stlar, yangilik, yangi texnologiya. O'zimizni Jizzaxda, Do'stlikda, Do'stlik tumanimizda kelib, innovatsion akamizga bog'lanamiz, pastda nomerlarni qoldiramiz. Bemol aloqaga chiqib, kelib, mana o'rganishingiz mumkin bu ishlarni. Hammasini o'rgatib, cho'tki qilib berishadi. Xo'p, do'stlar, mana qo'ldan kelgancha ko'rsatdik, barchasini yoritib berdik. Mana ko'rishingiz mumkin, yangi texnologiyalar. Hammasi bitta joyda. Aga, endi mana 1 yildan beri reklamamiz foydasi haqida qisqacha aytib o'tsangiz, ko'pchilik o'zimizda ochiqini aytsam xafa bo'lmasin, bir ikkita jumot biznesmenlar bor. Foyda bo'ladimi, yo'qmi, o'shalar uchun bu gaplar ketyapti, xafa bo'lmaysizlar lekin. Reklamani foydasi juda katta, chunki men bir pashta bir yil 3-chi yil ketyaptimi chiqarganimizga. 2 yildan oshdi-da. 2 yildan oshdi. Haligacha endi ko'rib, videoni endi telefon qilyapti. Men bilmabman, endi ko'ryapman. 3 yildan bo'lib chiqarganingiz, 2 yil bo'libdi. Baraka topdingiz, xullas bizning kanalda nima qilib foyda topdingiz. Gap yo'q, baraka. Bergan pulingizga katta, chunki shu hozir men ko'p odam masalan bilmaydi, mana shu yangi chiqarganimni ko'rsatish uchun videoga chiqaryapman. Bo'lmasa menga shart emas reklama. Klientim yetarli. Shunday. Faqat men yangilikni xalq ko'rsin deb chiqardim ya'ni video. Do'stlar, xulosa o'zlaringizdan mana lichni o'zimning nomerim bu, pastda akamizning nomeri, bir ikkita nomer ishlaydiganlar qoldiramiz. Kimga reklama kerak bo'lsa, mana shunday o'zingiz biznesingizni yoritmoqchi bo'lsangiz, tanitmoqchi bo'lsangiz, biz xizmatdamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, videomiz ma'qul bo'lgan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, obязательно laykni unutmang do'stlar. Layk biz uchun motivatsiya bo'ladi va kanalimizda birinchi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying va o'z fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'ling. Yangi videolarda ko'rishguncha.